Assalomu alaykum, yaxshilar, yaxshimisizlar? Bugungi video obzorimiz aynan Jack mikroavtobus bo'yicha bo'ladi. Jackning V4 versiyasi. Umuman olganda, oldingi videomda qisqacha to'xtalib o'tgandim Jackning qanaqa turlari borligi bo'yicha. Hozir biz ko'radigan Jack V4 14 o'rindiqli mikroavtobus hisoblanadi. Jack oilasiga taalluqli bo'lgan mikroavtobuslar juda ko'p. M3, M4, Sunray, V4, V5, V6 ham hatto bor. Bularning farqi o'rindiqlar sonida. O'rindiqlar soni eng kattasi Sunray bo'ladigan bo'lsa, Sunray 21 ta o'rindiqdan iborat. Hozir biz siz bilan ko'rib o'tadigan Jack V4 14 o'rindiqli mikroavtobus. Hozir sizlar bilan to'liq obzorni qilib o'taman. Hammaga yaxshi kayfiyat, qani bo'lmasa ketdik. Jack V4 mikroavtobusi. Hozir siz bilan birinchi buning dvigatelini ko'rib chiqamiz. Motorini. 2 litrlik turbina motorda. Eng zo'r va juda kuchli motor. Xo'sh, bu yerda axlajdagi jitkisti, akkumulyator, bu esa rulvoy kolonka ekan. ABS deb o'ylaganim rulvoy ekan. Qolgan hammasi o'zlari tanishib chiqishlaringiz mumkin. Shunisi yaxshiki, bu Xitoy tomonidan turbinalar qo'yilgan bo'lsa ham gaz ustanovka qilib bergan edi. Siz bunga bemalol gaz ustanovka qilib bilasiz. Ana endi balonli shinalarga o'tamiz. Shinalari 215, 75, R16. 16'lik diskada 75'lik havo sig'imiz ketadigan diska haqiqatan ham lekin zo'r rishenya kalpakda kelgan bu yog'i esa litli diska haqiqatan ham joski gap bo'lishi mumkin emas zo'r. Endi diskalarni ko'rib o'tdik, orqa tomonini aytaman. Orqa tomon stoplari o'zgacha bejirim ishlangan va xurustal ekan. E'tibor bering, bu xurustal. Zo'r tanlov. Orqa yukxonasi. Yukxonasini aytadigan bo'lsak, bu yerda yuk uchun hech narsa yo'q. Yuk uchun hech narsa yo'q, lekin ochib yopilishi yaxshi. Yaxshimi yopilar ekan. Stoplar xurustal. Yaxshi. Ana endi haydovchi tomonga o'tamiz, salon ichiga tushamiz. Salon bo'lay qiziqroq. Qani ketdik. Salonning ichi. Orqasini bir ko'rsataylik menga, lekin bu yoqda. Birinchi ko'zga tashlanadigan eshikdagi elektropaket, polni boshqarib tushirish mumkin va yon oynalarni, bokovoylarni mana bu yerdan boshqarishingiz mumkin. Haqiqatan ham zo'r ishina, gap bo'lishi mumkin emas. Rulga qaytamiz, rulda multi rul deb bo'lmaydi, lekin bunda funksiyani boshqarish mumkin. Davleniyasini ko'rsatadi yo funksiya dopalnitelni mashinani boshqarish. Mikroavtobusni boshqarish funksiyalari bor. O'ng tomonda multimediyani boshqarasiz. Juda qulay. Tak. Farlarni past baland qilish va dopalnitelni nisha karmashkalar bor. Eshik plastikdan. Plastik. Past qismi ham plastik. Karpedan usti plastik. Tak, bu kitobi. Nisha bor, hujjatlarni saqlash uchun meni o'z uchun foydali deb bilgan narsangizni qo'yasiz, foydali hujjatlarni nimadir qo'yasiz. Deflektorlari oddiy, ja bunchalik bejirim ham emas va dushovka arzongina ham emas. Radio bunda monitor yo'q, radio va konditsioner. Konditsioner AC bor, orqa tomon yoqish bor. Agar siz buni moddan o'zgartirib, pechkani yoqasiz, u paytda esa AC ishlamaydi, pechkasi ishlaydi, orqa tomonni ham o'chirib yoqishingiz mumkin. Past baland, past baland. Zo'r ishini e'tibor bering. Tarpedan yuqori qora, pastda esa bejiviy haqiqatan o'ziga chorlaydi. Pepilnisa men tavsiya qilmayman, chek sog'liq uchun zarar. Zajgalka joyi perekrutil degan joy bo'sh keladi. Rahmat shunga zajgalka qo'ymaganlar uchun. Tak, bardak. Yuqorida ham bardak bor. Va pastda ham bardak bor. Gap bo'lishi mumkin emas, zo'r rishenya. Yopilishi yaxshi. Yuqoriga qaradigan bo'lsak, salonni yoritish farlarimi, nima deydilar, fonariklari bor.
Так, yuqorida tomda deflektorlar, konditsionerni, konditsioner aytib qo'yay, 8000 wattlik, bilmadim nimagadir 8000 wattlik, bu o'zi 21 talik. Eng kattaga mikroavtobusga qo'yiladi, lekin hammasiga massiv 8000 talik. Bularga ko'plik qilsa kerak-ku. Ko'plik qiladi. Коробка передач 6 талик евро бу 5 эмас уже евро 5 фақат 5 талик бўлади энди бу билманди евро 6 га кирадими энди яна бир бор эслатаман нимака буларда 6 ступеничный коробка сабаби одам сони кўп бўлади шу пайтда коробкадан коробка ўтган пайтда плавно ўтишлиги учун орқадаги одамлар комфортни ҳис қилишлиги учун буларга 6 ступеничный коробка передач Zor işe ne gab bölüşü mümkün emas. Ana endi sizler bilan orqa tomonga o'tamiz. Ha aytadigan bo'lsak, o'rindiqlarimiz 100% koja zam. Koja zamin etil. Yana e'tiborli jihati shuki, haydovchi kapitanskiy sidinada ketadi, kreslada mana. Podlokotnik bor. Super o'zircha. Ana endi azizlar orqa tomonga o'tamiz. Orqa tomon yanada qiziqroq. Qani ketdik. Maşallah, maşallah. Yapamız. Oçamız, oçken payıttı. Çıkışken o son dönüşlüğü uçun. Bir yerde da palitonu lesin sama uçun. Zor iş yine. Gel buraya çökemez. 10 mili kötü aradı. Fırındıklar sonunu bir boştan sanayımız. Haydi uç bilen birge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13. 14 emas, 13, 13 o'rindiqli, lekin saloni juda g'alati. Hamma joy ko'cha zam bilan qoplangan. Siz buni olgandan keyin chiqol tiktirishga hojati yo'q, sababi buni o'zingiz bemalol artib tozalab bilasiz. Shirkin raso bo'lmaydi. Mana meni bo'yim 1.76. 1.76, lekin mana turibman. Turibman bemalol bu yerda 10 sm, 15 sm joy bor. Zor. Yine gel buluş mümkün emas. Oynalar geti bor beradigan bo'lsak, oynalar shtor bilan, parda bilan jihozlangan. Bu ham dopalnitelni komfort. Zor tanlo. Hamma joyi parda bilan qoplangan ekan. Yuqorida deflektorlar, mana deflektorlar salonni yoritish, pechka yoki konditsioner ishlab turadi. Ha aytgandek, buni past tomonda ham, oyoq tomonda ham deflektorlari mavjud. Mana bu yoqda ham bor. Mana bu yoqda ham bor. Mana bu o'rindiqni pastda bor. Zo'r, eng oxirgi joyga borib o'tiraman. Nefigas oxirgi joyda, eng oxirgi qatorda turibman. Shu yer ham menga juda qulay. Zo'r. Bu aytgan deflektorim mana bu. Bu yerda bor, keyin u yerdan bor. Kolonka, spikerlari bor. Bunaqa har bitta radio qo'yib chiqilgan passajirlarga udobno bo'lishligi uchun Jack V4 mikroavtobus 13 o'rindiqlik men sizlarga ko'rsatib o'tganim. Ballonlar raqda to'xtalib o'tdim, shinalar bo'yicha, motor bo'yicha to'xtalib o'tdim, 2 litrlik turbina, shinalar 16 ga 65, zo'r, yumshoq, hech narsa qilish kerak yo'q, xarajat qilish kerak yo'q, shunchaki olib o'tirasiz va boshqarasiz, zo'r gap bo'lishi kerak, zo'r. Axlasjon sistemalari antifrizda, konechta Euro 5 bo'lgandan keyin koробка передач 6 talik, salon polni kojadan iborat, juda qulay, hech qanaqangi noqlaylik tug'dirmaydi. Pastda nomerimni qoldiraman. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqing. Bizning avtosalonda bor. Ismim Mirzohir. Nomerlarimni qoldiraman. Bizga murojaat qiling. Hammaga yaxshi kayfiyat, sog'-salomat bo'linglar. Ha, iltimosimiz kanalni qo'llab-quvvatlash uchun kanalimga a'zo bo'linglar va kolokolchik qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Yangi videolarni o'tkazmaslik uchun sizdan bitta like. Hammaga yaxshi kayfiyat, qo'shimcha video qilishga to'g'ri kelib qoldi. Sababi hozirgi paytda avtosalonimizda juda ko'p mikroavtobuslar bor. Shuni bir ko'rsatmoqchi edim. Diqqat bilan tomosha qiling. Jack V4, Jack M4 mana. Old ko'rinishi va orqa ko'rinishi. Jack M4, Jack M4, Jack M4. Pastdan nomerimni qoldiraman, aloqaga chiqing va biz sizga mikroavtobuslar ta'minlab beramiz. Hammaga yaxshi kayfiyat, chao, kakao.